Assalomu alaykum, mani muxlis подписчиklarim. Kelaverasizlar, a, yangiliklar kelgan. Baza ishlayapti. Bitta pasportga bitta telefon. Vaqtidan o'tkazsa, pena foiz tug'ilmaydi. Oldindan to'lovi yo'q. 571 eng arzon joy. Fatalashton degan joy. Ko'ringlar, mana Honor Dela otsa sinmaydi. Ovqat o'rniga, ovqatga qo'shyapti, go'sht o'rniga. Ta'mi kelyapti ekan. Bir boshqacha. Telefon nomerim Mosdan kelish, mana shu yo'paraman joy. Bardim Facebook, kelaverasizlar. Man bor, fayz bor. Kimga qanaqa yangiliklar kerak? Bu tomon, bu yerdan kelish paynetdi yoni. Klientlarga man kreslolar ham qo'yib qo'yganman. Bemalol odam ko'payib ketadi-da. Ochilish kutib turgani. Kelaveringlar, mana yangiliklar. Xo'p, bu yerda Yangi Qo'rg'on, Bag'dod, Rishton. Hop, bu tomoni Dang'ara, atrof kelaverasizlar, Pishqaron, yangi turk ham qo'shildi, katta turk, kichkina turk, aylanib kelaverasizlar. Palaxon bu edi. Kelaverasizlar, ha. Mirzaxo'ja Sho'x, Chanqishloq, Qumariq. Xo'p, Beshkapa, Karam. Xo'p, Baxshitoy, Yo'lma, Uchko'prik. Oq oltinliklar ham kelaversin, lelinliklar ham kelaversin. Yangiliklar fotolanishdan bu yotibdi. Ey! Olinglar. Ustalashga qaytdi, tez-tez olinglar. Yangiliklar kelgan. Qoni toza odamlar yomon negativ yozmaydi. Chiroyli tarbiya olganlar. Bir xona aynagan, bir betarbiya, o'rni yo'q, beburt odamlar negativ yozadi. Yaxshi insonlar ko'p, bizda kam yozadi. Yaxshi tarbiya ko'rgan insonlar. Kelaverasizlar, ha.